Payg'ambar alayhissalomning oq sochlari xurmoga ekilgan ekan. Qora fond ustiga qo'yib, eshiklarni yopib, derazani yopib, og'zimizni yopib, havo kirmasin deb hamma ehtiyotni qilib, mo'y muborakni qo'yib salovat aytsam, mo'y qimirlayapti. Hech bunaqasini oldin ko'rmadik. Mo'y muborak salovat aytganda borib kelyapti, borib kelyapti. Ziyorat qildik, alhamdulillah. Keyin uni olib kelib, yana olib ketganlar menga bir narsani ko'rsatishdi. O'sha muborak sochni kompyuterga solib, necha ming marotaba kattalashtirib ko'rganlarida sochni mo'yning ichida "La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh" yozilib turibdi. Sochda, bitta sochda kattalashtirib ko'rilgan "La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh" yozilib turibdi.